Salom do'stlar, o'tgan darsimizda biz siz bilan switchlarni, demak, MAC adreslarni saqlab qolishlari va shu orqali tezkor aloqani ta'minlashlarini o'rgangan edik. Buni qanday qilishadi? Buni qilish uchun ARP degan protokol foydalanadi. ARP protokoli o'zi nima? O'zi protokol nima? Xuddi mashina haydaganingizda bilsangiz, yo'lda o'ng tomondan yurish, peshxod belgilari yoki svetofor belgilari, svetoforda qizilda to'xtash, demak, yana qanday qoidalar? Yo'l belgilarining aksariyatlari, ko'pchiligi qoidalari butun dunyoda bir xil. Va xuddi shunday tarmoqda ham qoidalar yaratilgan va ular ham butun dunyo bo'yicha dunyo tarmoq qurilmalari orasida bir xil hisoblanadi va ular protokol deb yuritiladi. Xo'p, va bu protokolda demak har xil ko'p bo'ladi va ularni o'rganib borishimiz kerak. Bugun esa ARP protokolini o'rganamiz. Bu ARP protokolimiz manzilni aniqlash protokoli hisoblanadi. U qanday aniqlaydi? Tarmoqlarimizda bitta jo'natsangiz, masalan, mana shu switchimiz deylik, shu switchimiz bir jo'natganimizda barchasiga broadcast ARP protokolini jo'natadi. Bu protokol shunday hammasiga boradi, hammasidan ma'lumotni qaytarib oladi. Va bu ma'lumotlarni qaytarib olgandan keyin o'zini xotirasida jadval qilib saqlaydi. Bu ma'lumotlar o'rtacha 5 minut yoki 10 ming va undan 100 minggacha bo'lgan qator, agar vaqtga oladigan bo'lsak, 5 minutgacha saqlab turadi. Agarda shu vaqt oralig'ida hech qanday aloqa bo'lmasa, demak, o'sha MAC adres va IP'si demak shunday demak o'chib ketadi va yangi keladigan ma'lumotni saqlab turadi. Shu orqali demak bizni switchimiz aqlli bo'ladi. Ya'ni masalan notebookimizga shundagina uladik va demak shu broadcastni o'zi avtomatik jo'natadi va o'qib oladi. Shuni simulyatsiya qilib ko'rishimiz mumkin. Undan ko'rishdan avval sizga yana bir ma'lumotni o'tib o'tay. Ya'ni kompyuterdan shu ARP protokolini kompyuter ham saqlaydi va uni jadvalini ko'ramiz, ARP jadvalini. Va command promptda administrator sifatida demak boshlashi taklif so'raladi va bu yerda kirib ko'rasiz sistem va mana shu yerda ARP jadvalini ko'rsak, ARP demak chiziqcha A deb belgilaymiz. Bu aktiv degani, ya'ni hozirgi holatda qaysi ARP tarmoqlari mavjudligini ko'rsatadi. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, menda hozir ikkita interfeys bor, ya'ni tarmoqqa bog'lanish bor. Bular bittasi demak 192.168.56.1, ikkinchisi esa 192.168.0.225 deyapti. Xo'p, mana bu asosiy internetim, hozir kabelli internet ishlatib turaman va bu esa mana virtual demak programmalarimiz bor va o'shaniki. Virtualda ham tarmoq interfeysi bo'ladi va shuning uchun unikini ham ko'rsatib beradi. Keyin shu hozir mana kompyuterimiz oxirgi aloqa qilganlarni ma'lumotlarini beryapti bu yerda. Qarang, demak bir bilan aloqa qilgan mana shu IP adresli qurilma bilan aloqa qilgan, mana bu IP adresli qurilma bilan aloqa qilgan va bu IP adresli qurilmaning MAC adresi mana bu yerda. Mana bu IP adresli qurilma bilan aloqa qilgan, bu MAC adresi esa mana shu. Holati dinamik. Statiklar esa odatda qo'lda berilgan, dinamik o'zgaruvchan bo'ladi, avtomatik. O'zi sozlashlarni asosan dinamik bo'ladi. Xo'p, sizlarga aytdim boshida, broadcast ko'rinishda hammasiga ma'lumot yuboradi dedik va ma'lumot yuborganini qaranglar. Demak, mana shu ko'rinishda 192.168.0.255 bu broadcast IP. Broadcast IP'lar haqida keyingi darslarda to'liqroq tushunib olamiz va shuningdek broadcast demak MAC esa demak mana shu. Xo'p, endi xuddi shu narsa e'tibor bering, broadcast MAC bir xil, broadcast IP ham deyarli bir xil. Ya'ni 255 oxirida o'sha setga qaysi oila bo'lsa, oilani eng oxirgi IP'si 255 bu demak o'sha broadcast IP hisoblanadi. Buni asosiy maqsadi bir vaqtda hammaga
ma'lumot uzatish uchun qo'llaniladigan IP hisoblanadi. Xo'p, bu kompyuterimizda ko'rib oldik. Endi shuni simulyatsiya ko'rinishida ko'rib olamiz. Mana o'sha tarmog'imiz, shu tarmog'imizda endi mana bu yerda protokollarni ko'rishingiz mumkin. Har xil turdagi protokollar bor. Bizga hammasi kerak emas. Qarang, edit filter bor, show all bor, show none bor. Show all desa hamma protokollar ko'rsatadi bu yerda. Bizga hamma protokollar kerak emas. Bizga none hech qaysini ko'rsatmaganimizda endi edit filter qilsak o'shalarni ro'yxati chiqib keladi. IPv4 bizga IP adres. Siz o'zi IP adres haqida ko'proq ma'lumot ola boshladik. Endi keyingi darsimizda endi IP adresga e'tibor beramiz. Xo'p, endi bu yerdan biz tanlaymiz. Nimani tanlaymiz? Bu yerda bizga kerak narsani tanlab olishimiz kerak. IRP bormi? IRP protokol HTTP bor ekan. HTTP'ni belgilaymiz, chunki biz web serverga hozir murojaat qilishimiz uchun bizga HTTP protokoli kerak bo'ladi. Mana bu yerdan esa bizga IRP protokoli kerak bo'ladi. Xo'sh, umumiy turganiga ko'rinmadi. Mana shuni qildik. Yana ikkalasini tanlab oldik. Bo'ldi. Xo'sh, endi e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu yerda ikkita IRP va HTTP protokollarni ko'rdik. HTTP bu veb-sayt protokoli, IRP esa demak ko'rdik, bir-birini tanib olish protokoli ekan. Demak, salomlashish, qo'l berish, demak protokol ekan. Xo'p, qanday qilamiz? Hozir mana bu yerda birinchi kompyuterimizga kiramiz. Birinchi kompyuterimizga kiramiz va bu yerda sal kichikroq qilib olamiz. Web bo'limiga o'tamiz. Endi shu yerda endi e'tibor bering, 192, ya'ni web serverimizda bizning saytimiz bor edi. Shu saytga murojaat qilamiz. 192 168 03 web saytimizda, demak web saytimizda IP adresini yozamiz. Va mana bu yerda go tugmasini bosamiz. Go tugmasi ketdi. Go tugmasi ketishi bilan nimalar o'zgardi? E'tibor bering. Mana bu yerda bitta xatcha paydo bo'ldi. Ya'ni IRP paket boshladi ma'lumot ketishdi. Xo'p. Va nima deyapti? Mana bu yerda ma'lumot jo'natilishi qanday turdagi IRP jo'natyapman deb. Ketdik. Buni pastga silib turamizda ketishini ko'ramiz. Endi bu paketchamiz katta, demak switchga borib qo'ndi. Mana multi-layer switchga borib qo'ndi. Paketimiz bor IRP. Yana jo'natamiz. Shu switch esa o'ziga ulangan boshqa qo'llarni hammasiga, masalan, ikkita qo'lga bog'lanib turibdi, bittasi serverga, bittasi esa demak notebookga. Ikkalasiga ham shu paketni broadcast ko'rinishida jo'natib yubordi. Ustiga bossak, mana demak keling yana boshqa qaytamiz. Bitta qaytamiz. Mana ustiga bosamiz, xabarda, ya'ni shu paketning ichida nimalar borligini ko'ramiz. Paket ichida quyidagi ma'lumotlar bor ekan. Xo'p, layer 1 bor ekan, layer 2, layer 3, layer 4 bor. Ana shu darsimiz boshlarida bizning switchimiz layer 2 va layer 3 degan edik. Ana shu joydan kelib chiqadi. Demak, biz layerlar nimagaligini, mana bu yerda qarang, OC modelini o'rganishimiz kerak ekan. OC modellarini o'rganishni boshlar ekanmiz. Xo'p, bosqichma-bosqich yo'limizga tush kelgan narsani sekin-sekin o'rganib boraveramiz. Video demak paketda bo'lib tashlangan ma'lumot bo'lib tashlangan qismi, buni ham sekin-sekin o'rganib boraveramiz.
Mana bu yerda chiroyli ma'lumot yozilgan, lekin chiroyli ko'rinmayapti. Xo'p, endi outboundga qaraymiz, ya'ni chiqyapti noutbukdan out chiqib ketyapti. Futbolda bilasizki, nimalar chiqib ketyapti? Chiqib ketayotgan holatda quyidagi ma'lumotlar bilan chiqib ketyapti. Hop, Rainbow kerak emas hozircha, Ethernet-dagi destination adres. Boyana ko'rdik, ha? Mana buni MAC adresni ko'rdik. Bu broadcast adresidir. Demak, broadcast agar adres mana shu bo'ladigan bo'lsa, hammaga bir vaqtda ketar ekan, olib bir vaqtda ketar ekan. Hop, source adresda esa notebookda o'zini demak adresi turibdi. Hop, protokollar, boshqa narsalarimiz bor. IP adres o'zimizniki, mana o'zimizniki. Qayerga chiqib ketamiz? Mana bu IP adresga chiqib ketamiz. Shu IP adresga chiqib ketayotganimiz MAC adresi nima? Biz hali bilmaymiz. Bilmaganimiz uchun bunday turibdi. Xudo xohlasa bilib olsak, mana shu narsa o'zgaradi. Hop, ketdik. Paketni jo'natdik. Ikkinchisiga jo'natdik. Mana paket keldi. Endi switchga keldi. Switchni ham bitta ochib ko'ramiz. Ustiga bitta bosamiz. Endi bu yerda nimalar bo'ldi? Layer 2 qatlamda ishlayapti. Ya'ni hali bizga MAC adres davomida ishlayapti. Bu yerda qanaqa ma'lumotlar inbound ko'ramiz. Xo'p, switchga nimalar kirib keldi? Mana shu IP dan quyidagi ma'lumotlar kirib keldi. Mana bunga qarab ketayotgan. Bundan kelib bunga qarab ketyapti mana. Yaxshi, lekin menga bu qaysi qo'limda turibdi ekan? 8 ta portim bor, qaysi qo'limda ulangan? Men bilmayman. Bilmaganim uchun men demak broadcast bitta jo'natay. Menga ular qaysi birida ulangan bo'lsa, to'g'ri bo'lsa menga jo'natadi ma'lumot debdi. Shunday jo'natadi. U o'zidan chiqarib yubordi. Mana bunga ketolmaymiz deyapti. Biz bu yerga ketamiz. Switchda IP'si yo'q. Switchga IP kerak emas. Shuning uchun switchda IP'si yo'q. Keluvchi, ya'ni kimdan olyapti? Kimga yuboryapti switch? Kimdan? Ya'ni 01 IP'li kompyuterdan olyapti-da, shunga jo'natyapti. Yaxshi. Xo'p, endi yana keyingi animatsiyaga o'tamiz. Keyin switch qo'lidagi boriga hammasiga jo'natdi. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bunday kichkina bo'ldi, yaxshi, zo'r va bunda esa demak qabul qilmadi. Ustiga bosamiz. Nimaga qabul qilmadi? Inbound keldi. Qarasa, mani manzili bilan bir xil emas. Bo'ldi. Paket yo'qotdi. O'chirib tashlash shu joyda. Deydi. Bo'ldi, bu bizga qabul qildik-ku, lekin bizga to'g'ri kelmas ekan bu paket deyapti-da, shartta o'chirib tashlayapti. Endi buchi so'rabdi, so'ralgan ma'lumot kirib kelyapti. Manzil aytibdiki, bizda IP, bizni manzil ekan kelyapti. Yaxshi, bo'ldi, bizni manzil bo'lsa chiqaramiz deyapti. Va destination adresiga endi aniq-ku qayerda, ya'ni javob qaytarish kerak. Albatta, xabar bergandan keyin javob qaytarish kerak. Men keldim degan ishda. Kelmadim degan qolgan holat ham bor, keyinchalik o'rganamiz. Endi o'shanda destination adresi endi FF emas, e'tibor bergan bo'lsangiz, o'zgardi. Va o'zini MAC adresini yozdi. Ya'ni server o'zini MAC adresini demak source'ga yozdi. Men jo'nata olmadim. Source jo'natuvchi, asos degan. Xo'p, meni IP'm shu, kimga jo'nataman? Men kompyuterga jo'nataman. Uni IP'si nima edi? Mana deb. Mana shu yerda jo'nataman. Yo'q. Ketdik. Yana yuboramiz. Bo'ldi, bu paket, mana bu yerdagi paket yo'q bo'lib ketdi. Bu yerdagi paket esa switchga keldi. Switchni ochib ko'ramiz. Switch nima deyapti? Demak, kimdan kelyapti? Mana shu jo'natuvchi, mana shunga jo'natamiz. Xo'sh, mana boshiga qaraymiz. Jo'natuvchi mana switchda MAC adresi, switchda IP'si, qabul qiluvchini kompyuterimizning MAC adresi, qabul qiluvchimizda IP'si. Hop, ko'rdik, qolganlarini albatta o'rganamiz va keyin switch nima qiladi?
quyidagi davlat jo'nat deydi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, switchni o'zida hech qanday demak ma'lumot saqlanmaydi. Asosan Mac'da saqlab qo'yadi switchlarimiz. Layer 2dagi, Layer 3lar saqlashi mumkin. U rivojlangandan keyin hozircha shart emas, keyingi darslarimizda ko'rib olamiz. Xo'sh, jo'natdik. E'tibor bering, type nima bo'ldi? Paket keldi, hurray, ma'lumot keldi, menga keldi deb. Yana yuboramiz. Keyin protokolimiz, biz nima so'radik notebookimizdan? Mana notebookimizdan nima so'radik? Notebookimizdan veb-saytga kirishni so'ragan. HTTP veb-saytni protokoli qanday ichida? HTTP ichida. Endi HTTP ga o'zgardi. Chunki ARP bir-biri bilan tanishtirib oldi, bo'ldi. Okey. Mana shu yo'nalish bilan shunday borib kelasan degan ma'noda. Endi bir-birini tanib olgandan keyin bo'ldi. Bu mana bu yerda e'tibor bering, layer 4 ishlatildi. Layer 4 esa TCP. Layer 7 da HTTP. Va demak biz o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar mana TCP ham yetib keldik. IP da bildik, TCP da bildik. Ya'ni ko'rdik. Endi ichiga kirib boramizda. Ichiga. Va bu yerdagi holatda ham bir qancha ma'lumotlar bo'ldi va e'tibor bering. Endi ARP paketimiz qanday holatda o'zgardi? ARP bo'ldi chetda, endi ma'lumot almashishga o'tdi. Ma'lumot almashishda o'sha destination adreslarimiz jo'natuvchi IP, xo'p, qabul qiluvchi IP source bilasizlar, bu asosiy jo'natuvchi, destination qabul qiluvchi IP. Va bu yerda TCP ga o'tdi. TCP da quyidagi ko'rinishdagi ma'lumotlar oldi. Bu ma'lumotlarni TCP bo'limida ham o'rganishda davom etamiz. Xo'p, yana ketdik keyingisiga. Yana HTTP paket jo'natamiz, qaytarib jo'natamiz. Yana HTTP serverga ketdi. E'tibor berdingizmi? Mana bu notebookimizga ketmadi, hech qanday paket bormadi. Chunki endi kerak emas. Biza bilib oldi-da yo'nalish, switchni yo'nalishni bilib oldi. Shunday olib birdan o'tkazib yuboradi. Sen kerak emas, sen qo'lga borishing shart emas deb. Ketdik. Xo'sh. Ma'lumotlar almashdi. Umuman olganda. Xo'sh. Xo'p. ARP nimaligini tushunib oldik. Bir-biriga tanishtiruvchi, demak, protokol ekan. Protokol nimaligini bildik. Bu qonunlar to'plami va protokollar tarmoqda protokollar deyiladi. Endi shuni multi-layer switchimizda ko'ramiz desak. Show ARP. Enable'ga qilib o'tib olib, ARP. Hozir ochib bera olmadi. Biz mana bundan ko'rib olsak ham bo'ladi. Show Mac. Chunki bizga layer switchimiz hozir layer 2 da ishlayapti. Layer 3 da bo'lsa IP ga o'tadi. Address table zone again. Ko'ramiz. Paket jo'natamiz. Progress. Paket turi protokoli ISMP. Protokolda ham demak o'rganib boramiz. Asosiysi demak ARP'da buyruqchalari qayerda bor, shularni ko'rdik. Adreslar haqida tushunib oldik. Keyingi darsda ko'rishguncha, keyingi darsda bundan to'liqroq o'tishga o'tamiz.